Avvalambor, meni munosabatim ijobiy albatta. Chunki endi biz xorijda yashaydigan vatandoshlar har doim oldingi rejim bilan, oldingi hukumat bilan qilingan ishlar, 25 yil davomida bo'lgan ishlar bilan hozirgi yangi hukumatni qilayotgan ishlarini qiyoslab kelamiz. O'lchov darajamiz hozircha eski hukumatni qilgan ishlar bilan yangi hukumatni qilayotgan ishlarni qiyoslash. Chunki agar biz O'zbekistonni hozir qilayotgan yoki qilinmoqchi bo'lgan ishlarni xohlagan bir masalan rivojlangan demokratik davlatdagi qadriyatlar bilan qiyoslaydigan bo'lsak, albatta boshqacha nuqtai nazardan qarashimiz kerak. Lekin yaxshi qadam deb o'ylayman. Yetarlimi? Yetarli emas albatta. Buni butun o'sha detallari bilan matn ishlab chiqilgandan keyin yana bir qarash kerak bo'ladi. Birinchi darajada huquqiy muammolar bo'lishi mumkin. Hukumat nuqtai nazar qanchalik ijobiy bo'lmasin, baribir tashqarida yashayotgan vatandoshlarni albatta shubhasi yoki to'liq bir ishonchi hali qozonilmagan deb o'ylayman. Borishda birinchidan byurokratik to'siqlar hali ham bor. Byurokratik to'siqlarni sekin-sekin olib tashlash vaqti kelgan. Qog'ozbozlik kuchli hali ham. Masalan, Amerika vatandoshi sifatida O'zbekistonga viza olish uchun qog'ozlarni endi naqd qilishga boshladik, elchilikka topshirishga. 2019-yilgi qonunga ko'ra O'zbekiston vatandoshligidan chiqarib yuborilganmiz, lekin baribir bular masalan elchilik bilan ham aloqa qilishni o'zi qiyin. Amerika elchiligi bilan qilganingizdan keyin qildik, mana 3-4 hafta avvalgarchilikdan keyin aloqa qilishga muvaffaq bo'ldik. Aytmoqchimanki, byurokratik ancha hal to'siqlar bor. Ya'ni bu elchilikda registratsiya qilinishimiz kerakligi aytildi, baribir bu qonuniy protsedura ekan, bundan o'tish kerak, 1-2 yil vaqt olishi aytildi. Shunga o'xshagan narsalar esa bu birinchisi. Ikkinchidan, O'zbekistonga borgandan keyin ham viza ham oldik deylik, O'zbekistonga bordik, u yerda kim garantiya beradi? Masalan, O'zbekiston vatandoshi lekin boshqa davlat fuqarosi, bularni huquqi ta'minlanganmi? Umumiy ma'noda bularni xavfsizligini ta'minlash, o'sha eski davrdagi yomon ko'z qarashni hukumat levelida, ya'ni hukumat anaqasida olib tashlash kerak. Ishonchlilik shu O'zbekistonga borganda bemalol qo'rqmasdan boradigan darajada ishonchi qozonilsa O'zbekiston vatandoshlarini, menimcha bu eng katta qadamlardan bo'ladi. Yana bir sabablardan biri bu iqtisodiy, lekin ikkilamchi sabab O'zbekistonga nisbatan maoshlar farqli albatta. Bu yerdagi Amerikada bo'lsin, Yevropada yashayotgan vatandoshlarimiz bo'lsin, Turkiyada yashayotgan vatandoshlarimiz bo'lsin, o'zligini shu moslashtirishgan bu hayot tarzi. Moliyaviy tarafdan bu ham bir katta menimcha muammolardan biri. Lekin albatta bu yana ikkilamchi sabab, chunki masalan, men o'zim 2000-yildan beri Amerikada yashayman. Uzoq davrlardan beri kutib yurgan vatandoshlarimiz bor. Bu moliyaviy sabablar uncha ahamiyatga ega bo'lmasligi ham mumkin bunday vatandoshlarimiz uchun. Yana bir sabablardan shu ish berilsa ham, masalan, ish o'rinlari ajratilsa yoki bu yerda ish qilish imkoni ochib berilsa, masalan, bu hamcha yaxshi bo'ladi albatta. Byurokratik o'sha to'siqlarni olib yoki tamagirlikka, masalan, bularning hammasi qattiq nazorat qilinishi kerak albatta. Masalan, qonunda aytilgan bilan yoki qaror qabul qilingan bilan salbiy holatlar davom etaversa, 1-2 marta qaytib borgan xorijlik vatandoshlar yoki o'zbek vatandoshlarimiz yana qaytib borishga jur'at eta olmasliklari mumkin.